Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam marhamat qilib aytibdilarki, kimda kim oilasida birinchi farzandi qiz bola bo'lsa, shu xonadonda qiyomatgacha baraka bo'ladi deganlar. Qiyomatgacha baraka bo'ladi deganlar. Mana shu gap esimizdan chiqmasin azizlar. Lekin baraka qachon bo'ladi? Savol bo'lishi mumkin-da. Nega baraka bo'lmayapti bunisi? Qizlarimiz ko'p-ku. Chunki niyat noto'g'ri. Ichingizdan rozi emansizda. Birinchi farzand qiz bola bo'lgandan ham rozi emansizda. Shuning uchun uyda baraka yo'q. Agar Rasulullohning gapiga kirib, qizni bu hurmat qilib, bu inshaalloh birinchi farzandim uyimga baraka keltirdi deb duo qilganda edi, inshaalloh baraka bo'lardi. Demak, xulosa qilib aytamiz.